ikkinchi xotin haqida da'vat qiling. Bevalar ko'payib ketdi degan savollar ham keldi menga. Erkaklar yoqadi-da ikkinchi ayol mavzusi hammaga yoqadi. Bir pasta yuzlariga tabassum yurib, xuddi bir yo'qotgan narsasini topgandek bechora. Shu ishlarni qilganligi uchun dallollar yomon ko'rilib qoldi, xolos oxirgi davrda. Nima uchun asr namozining sunnati yo'q? Kim aytdi asr namozining sunnati yo'q deb? Juda bor-da. Yasina bilan iymoni. Mana shu ikki ismni iloji boricha qo'ymagan yaxshi. Ro'zg'or uchun kartoshka, sabzi va hokazo mahsulotlarini tanlab olish sudg'urlikni kichigi hisoblanadimi? Haqiqa so'yib kim aytasiz? Mana aytasiz, mana qorinni ko'ryapsizmi? Xo'p, mana uyim bor, yana bitta uy oldim. Olgan uyimga zakot berishim kerakmi? Ey, pashamoshingni qop-qora narsa etdi, tanirib qo'y. Bari bechoralar o'sha yerda. Ehson idiyodan. Bittasi men mana qonim qappay yotibdi. Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah, assolatu vassalamu ala rasulillah, ammo ba'd. Olamlarni yaratgan zot Alloh taologa hamdu sanolar bo'lsin. İki alem sarvarı Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ye köpten köp durudu tahiyyatlarımız, salavatu salamlarımız bulsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuhum. Muhterem aizler, hoşgeldiniz. Kademlerinizde hasanat. Bana bugün kursançilik, çırali, şadiyane. Kuyov bolamiz, ukamiz, hammamizga tanish bo'lgan Ma'rufxon mana bugun payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamda sunnati bo'lmish nikohdan o'tib payg'ambarimiz alayhi salamda bir go'zal sunnatlarni qoyim qilib turiblar. Alloh taolodan ukamizga baxt va saodat, go'zal hayot so'rab qolamiz. Alloh ilohim ukamizga boshlayotgan yangi hayotlariga Alloh o'z ofiyat, saodat, xotirjamlik, tinchlik, kelinimiz bilan chiroyli yashab, bir-birlariga chiroyli muhabbat qo'yib, ko'rganda, eshitganda havas qiladigan oila qurishlarini Alloh nasib qilsin. Siz aziz kuyov-jo'ralar, qarindosh-urug'lar, tanish-bilishlar, xonadon egalari, kuyov-bola tarafdan hammalaringizga biz tashakkur aytamiz. Kelganlaringizga, vaqt ajratganlaringizga, har bitta bosgan qadamlaringizdan Alloh o'zi rozi bo'lsin. Endi mana maqsad bu yerda nima? Maqsad shu joyda mana to'planar ekanmiz, yig'ilar ekanmiz biror bir shariat ilmidan bir narsa o'rganish. Modomiki mana shu maqsad bo'lar ekan, savol-javob qilsak, yana ham bu maqsadga yetishimiz osonroq bo'ladi. Shuning uchun mana telefon raqam e'lon qilib boshqa qildikki, sizlarga yana ham qulay bo'lsin. O'zlaringizni ichlaringizda savolni bersangiz, shu qoraka yoki kimidir bir gaplashib qolganimda, suhbatlashib qolganimda bir falon savolni yo bugun savolni so'rab olardim degan bir qalbingizda o'ylab yurgan savol bo'lsa, marhamat, endi biz ham hamma narsani bilishlikni da'vo qilmaymiz, Alloh bildirgancha, Alloh ilhom qilgancha. Biror savolni bilmaydigan bo'lsak, u ham manfaat, demak kamchiligimiz ko'rinadi, borib kitob ko'ramiz, yana o'qiymiz, xudo xolasa. Savollar keldi lekin. Xo'p, bismillohdan boshlayveramiz. Xo'p, dallollik so'rayaptilar. Ya'ni savdogarlar ko'paygan bu yerda hozir ichimizda. Birovni molini olib sotish. Ya'ni dallollik. Dallollik azizlar, o'zi asli dallollik harom kasb emas. Dallollik harom kasb emas. Mana misol uchun men deylik mol bozoriga kiryapman, hayvon bozoriga kiryapman. Men endi oyda yilda bir kelaman u nimaga? Hayvon bozoriga. Meni o'quvim ham yo'q, tajribam ham yo'q. Bir qo'y olgani, mol olgani. O'sha yerda dallollar bo'ladi. Bitta dallol, qo'shningiz dallol. Aka, ha, yaxshimisiz? Men bitta falon summaga 10 millionlik bitta sigir olishim kerak. Yaxshi bo'lsin. Tepmaydigan, suti yaxshi, tuqqan va hokazo va hokazo.
Bitta menga 10 millionga mol olib bering aka, xizmatingizni beraman. Nech pul xizmati? Dallollarda? Mol bozorida? 200 ming, 200 ming, 300 ming bo'lsa kerak, taxminan. 200 ming xizmatingizni beraman. Yoki buni teskarisi, mol sotganniki deyapman. Teskarisini tasavvur qiling, mol sotganniki deyapman. Aka, men dehqon bo'lsam, mol bozoriga men bir betta nimasini bilmayman. Mana shu molimni shu ahvoli shu mana, bo'lish shu. Bunaqa aybi bor, bunaqa nimasi yo'q. Palon sut beradi, mana bolasi. Shuni mo'jjalim 10 millionga sotishim kerak. Shuni sotib bering deb dallolni yollayapsiz. Endi u siz nomingizdan yo sizga sigir olib beradi yoki ikkinchi suratda siz nomingizdan sizga sigirni sotadi. Buni hech qanaqangi shariatga zid keladigan joyi yo'q. Faqat ulamolar u dallollikni ba'zi masalalarda dallollikni aytishib, dallol u, dallol bu, topgan moli harom, dallolni topgan molida shubha bor, falon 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 degan masalalar bir tarqagan. Ba'zi odamlar ham dallollikni harom deb o'ylaydi. Nimaga u gaplar tarqadi desiz, aksar holatda dallollar yolg'on gapirib qo'ydi-da. Yolg'on ishlatib sotdi. Haligi qo'shnisini sigirini sotib beraman deb ko'ziga 200 ming, 300 ming ko'rinib, o'zi 5 litr sut bersa ham 10 litr deb sotyapti. Beradigan sutini. O'zi kasalli bo'lsa ham sotpasoq deb sotyapti. Yoki mashina bozorida ham bordir bu ish. O dallollik kasbi juda ham rivojlanib ketgan. Faqat mol bozorida yoki faqat mashina bozorida bas. Kerak bo'lsa birjada ham bor dallollik. Kerak bo'lsa u boshqa sohada ham bor. Faqat dallollar ehtiyot bo'lsin, yolg'on aralashtirmasin. Chunki dallollik kasbi sotsa pul oladi-da. O'shaning uchun sotaman deb yolg'on ishlatib yuboradi aksar holatda. Yo'q sifatlarda ham aytib yuborib, narxni ikki xil aytib, u egasiga egasidan boshqa narx arzonroq olib, mana sotib olayotganiga qimmatroq aytib, o'rtada ham yeyman deb shunaqa o'rtada harom yeb, yolg'on ishlatib, xiyonat shu ishlarni qilganligi uchun dallollar yomon ko'rilib qoldi xolos oxirgi davrda. Lekin o'zi asli shariatda demak hukmi bo'yicha bu kasb harom emas. Halol ishlasa ham mayli qandan ursin dallollar. Nech pul topsa topsin faqat yolg'on ishlatmasdan. Tushunarli bo'ldi. Endi birovni molini olib turib sotishlik. Mana misol hop qorakami moli bor. Deylik bu kishini molini men oldim lekin hali pul sanaganim yo'q bu kishiga. Agar shu suratda qoraka mana shu mashinam endi molmi kiyimmi nima bo'lsa ham menga bergan tovaringiz menga o'tdi bo'ldi mendan talab qilasiz deb men bu kishini qo'llardan olgandan keyin men foyda qo'yib ustiga foyda qo'yib sotsam joiz bu. Chunki men bu kishiga javob qilaman-da pulini. Ana shu narsa meni mulkimga o'tib bo'ldi. Meni mulkimga o'tib bo'lgandan keyin uni ustiga o'zi narxiga sotamanmi, zarariga sotamanmi, foydasiga sotamanmi? Mumkin joiz. Mumkin joiz. Qachon joiz? Qachonki meni mulkimga, meni javobgarligimni, meni bo'ynimga o'tsa ana shu mol. Bu kishiga pul kerakmi? Mendan talab qila bilsin. O'shanda men bemalol ustiga pul qo'yib sotaveraman. Lekin ba'zi suratlar bor. Mana shu dallolchilikning ba'zi suratlari bor. Men kelib aytamanki, qora aka, hali bey. Bu kishim mana bu kishim sizni molingizga xaridor bo'layaptilar. Hop, bu kishim sizni molingizga xaridor bo'layaptilar. 1 millionga bering. Shu kishiga bering, deyapman. Yaxshi, ishonchli bo'lami? Mendan ha, beradi pulini. Beradi, mana qani, men beraman demayapman. Tushunyapsizmi mana? Men tilim naqam yo'q-da bu yerda. Bu yerda suvdan quruqman hali. Bu yerda nimaga o'tirganim yo'q. O'ttagali kursga o'tirganim yo'q. Bozor tilida aytganda kursda basmi. Ha, beradi pulini deyapman. Ba'dan 1 millionga oldimda, bu kishiga kelib, aka, juda qimmatroq qochib qoldi. 1 million 100 mingga bo'lib qoldi deb 100 ming o'rtada nima foydalanyapman? Lekin menda hech qanaqangi javobgarlik yo'q. Bu kishi pulni faqat bu kishidan talab qiladi. Men o'rtada shunchaki bir vosita. Bunaqa holatlarda o'rtada foyda yemaydi o'rtada odam. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytganlarki, "Al-xoroju bid-domon" mana. Juda ham qisqa bo'lsa ham, juda ham tadbirkorlarga, tijoratchilarga kerak. Juda ham kerak bo'lgan hadis. "Al-xoroju bid-domon" degani foyda qo'yinglar, foyda ko'ringlar, qachonki mana bu bo'yningiz bilan bir javobgarlikka tursiz deganlar qani. O'sha javobgarlikni evaziga foyda olinglar deganlar.
hiç kanakangi ben cevap geldiğim yok olsa, bu kişi benden pul talep kıla bile olmasa, onda ben ortada payda yiyişim caiz bulmaydı. Ben cevap kıla, ake, harake hatıracağım bulayım. Benim pulüye cevap da buyayım olsa, ben 100 miyim mi, kanca olsa, bazarıya kadar payda olsa bulurum. Şu dallallik, özge arası şartları bol, bana şu şartları vefa kıla diyen olsa, yolun yapılmasa, hıyanat kılmasa, kılırsın caiz. Hop, assalomu alaykum domla, savolim bor. Alaykum assalom. Nima uchun asr namozining sunnati yo'q? Kim aytdi asr namozining sunnati yo'q deb? Juda bor-da. Asr namozining 4 rakat sunnati bor. Xuton namozidan oldin ham 4 rakat sunnat borligini bilasizlar. Bu ham bor mana. Xuton namozidan oldin 4 rakat sunnat bor va asr namozidan oldin ham 4 rakat sunnat bor. Faqat nimaga bo'lmasam bu joriy bo'lmagan? Nimaga o'qimaymiz bo'lmasam? Yo imomlarimiz gapirmaydi, ahli ilmlarimiz gapirmaydi desa. Chunki bu asr namozidan oldingi va xuton namozidan oldingi sunnatlarda payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamdan bizgacha kelgan rivoyatlarda ozgina qolgan sunnatlarda rivoyatiga nisbatan darajasi pastroq ekanda. Yoki payg'ambar alayhisolatu vasallam qolgan sunnatlarda bomdodda 2 rakat sunnati, peshinda 6 rakati, shomda 2 rakati, xutonda 2 rakat sunnat bor-u, doimiy o'qiydigan sunnatlarimiz. Bularni hech qachon payg'ambar alayhisolatu vasallam tark qilmaganlar. Kim eshitib olaylik, kim mana shu sunnatlarni qasddan tark qilsa gunohkor bo'ladi. Safarga chiqqanda ham o'qiymiz ajdan. Safarga chiqqanda ham bu sunnatlarni o'qishimiz kerak. Endi farzni qasr qilganda sunnatlar erta qachon o'qilmaydi degan fikr noto'g'ri fikr. Safarga chiqqaningizdan farzlarni 4 rakat deyin 2 rakat qilasiz, lekin sunnatlarni o'qishimiz kerak. Lekin asr namozining sunnatini, xuton namozining sunnatini payg'ambar alayhisolatu vasallam goh-gohida o'qib, goh-gohida ma'lum muddat tark qilib, yana o'qib, shuna qilib, shunaqa rivoyat bor ekan. Shuning uchun agar himmat qilgan odam o'qiversin. Mana bir kitob chiqqan mana shu kunlarda Buxorolik Abdulazzaka degan bir mahatta o'qigan bir akamiz payg'ambar alayhisolamni bir kuni degan kitob tarjima qildi. Shu kitobda bir ajoyib hadisni olib keltiribdilar shu kishi. Kim asr namozidan oldin 4 rakat nafil o'qiydigan bo'lsa, qiyomatda Alloh taolo ana shu insonni bir ma'lum bir darajatga ko'taradi degan bir xotiram shu elas deb nohayotda go'zal hadis. Asrdan oldin 4 rakat sunnatni o'qigan odamga qiyomatda jannatda oxiratda yuksak darajatlar va'da qilingan ekan, fazilat ekan bu ham. Himmat qilgan odam o'qursin. Kirdingiz asrga ozon aytdi, hali vaqt bor takbirgacha. Bitta niyat bilan xuddi peshindan oldingi 4 rakat sunnatni o'qiganda o'qib olavering. Himmat qilsangiz o'qing. Qizimni ismi Yasinaxon qo'yganman, bo'laveradimi? Endi qo'yib qo'yyapsizlar, shuna ismlarni o'zi asli qo'ymagan yaxshi. Yasina bilan Imona, mana shu ikki ismni iloji boricha qo'ymagan yaxshi. Chunki men tushuntirib berishlikka harakat qilaman, bu Yasinani, Imonani ma'nosi yo'q. Nima degani desa ma'no yo'q. Arab tilida kalimani oxiriga a qo'shilsa, rus tilida siz bilan men yaxshi bilgandek jeniski rodni ifodalaydi. Mana misol uchun solih, bu solih erkak, ibodat qiladigan erkak. Oxiriga a qo'ysangiz nima bo'ladi? Soliha. Xuddi shu ma'noni ayoli bo'ladi. Xo'p, deylik, yana qanaqa aziz, aziz degan ismni ham qo'ysa bo'ladi. Aziz degan ismda ham hech qanaqangi muammo, hech qanaqangi ishkalli yo'q. Aziz bu aziz erkak. Aziza bo'lsa shuni ayoli bo'ladi. Arab tilida kalimani oxiriga a qo'shadigan bo'lsangiz, ana shu ismni jeniski rod deb bo'ladi. Muannas, ya'ni o'zbek tilida bizda rod yo'q-da, o'shaning uchun haligi tarjima qilish qiyin bo'lyapti. O'zbek tilida rod yo'q. Ya'ni qiz bola ayol jinsi bo'lib qoladi. Ayol jinsi desa to'g'ri bo'ladi. Endi qarang, mana sizga savol. Iymon degani nima degani? Iymon degani Allohga iymon keltirish degani. Buni erkagi ayoli yo'qki, oxiriga a qo'ysaymiz. Iymon iymonadi. O'g'il bola iymon, qiz bola iymon. Yosin nima degan? Yosin bir surani nomi Qur'oni Karimdek. Buni ham o'g'il bola erkagi yo'qda.
Yasin, Yasina. Yasin'de manası var, imanlı manası var. Lekin Yasina bilen imanın manası yok. Şimdi köpçeliği koyup koyuyordu bunu. Havas kılı, başka kılı koyup koyuyordu. Körün eğer kaldırsız hem o yüz bilesiz. Lekin afzal özgürtür var. Yani yaş. Şimdi isim özgürtürçliydi. Palan kısın, bugün kısın diyen şartları yok. Şu ilan kıpoysiz bul. Başkattan azan ayrış gerek. Başkattan kuyu su iş gerek diyen şartları yok ayızlar. Hop, kaynatam balanı tirik yetim qilishdan qo'rqmaysmi? Nima yapti? Keyin shoshmasdan aliga tushunarli qilib yozinglar, azizlar. Ha, keyin savol o'qitdim. Mahrda so'rabdilar, mahrda. Xuddi biz ham mahrni berib dondirib o'rayotgan deb mahrni so'raymiz. Mahr bu ayol kishining haqqi. Ayol kishidan foydalanasa, ayol kishidan erkak kishi foydalanadi. Xo'p. O'sha ayol kishidan orom oladi, lazzat oladi, rohat oladi. Shu ayol kishidan olgan rohatingiz yoki lazzatingiz evaziga beriladigan haq bu. Buni Alloh taolo Qur'onda zikir qilgan. Mahrda eng ozi bugungi kunda aytiladi. Mahrda eng ozi 1 million 400 ming so'm. Ya'niki 1 million 400 mingdan pastida domla mahr qo'ymaslik kerak. O'zi asli mahrni domla qo'ymaydi o'zi asli. Mahrni kim qo'yadi aytiladi? Kim haqqi bu? Kim haqqi bo'lsa o'sha qo'yadi, ayolning haqqida. Shuning uchun nikoh o'qiyapsiz, so'rab olamiz. Keldimi settalarmi? Ha, settalar. Ovozimizni eshityaptilarmi? Ha, eshityaptilar. Bir xijolat bo'lmasdan bir aytsinlar endi qancha mahr qo'yaylik deb bir so'rab qo'yaman endi odatim. Endi o'zlari bilib domlar o'zingiz bilib qo'yavering deyshadi. Bir 5 million 6 million yetadimi, bo'ladimi? Deymiz, ha bo'ladi, mayli deylar, shu bilan nikoh o'qiymiz. Ko'pchilik o'sha domla qo'ygan mahrni ham esida, hozir ham esida yo'q, nechib qo'yadik. Borib xotindan so'raysiz, xotinda ham esida yo'q. Shu darajada bu mahrga bir e'tiborimiz, haqiqatan ham hammamiz. Lekin Alloh taolo Qur'onda beriladi degan. Astag'firullah billah va atun nisa sadaqatihinna nihla. Ko'ningizdan chiqarib bering. Orinib niqat bo'lib, shuni ham so'raysam endi boqqanim yetmaydimi? Kiyintirganim yetmaydimi? Shuncha uylar qurib beryapman. Ma deb oldiga irg'itib bermasdan chiroyli berish kerak. Alloh Qur'onda shuna degan, qarang. Chunki bizni pelimiz biladi Alloh. Erkakda pelishuvdi. Mahrimi zo'rg'a cho'ntagimizdan chiqarib, boshimizdan 2-3 marta aylantirib, ma deb beramiz. Erkakda pelishuvda Alloh o'shaning uchun bekorga va atun nisa'a sadaqatihinna nihla. Nihla degan kalima, mana qora kim o'tiribdilar. Nihla degan kalima bor. Nihla degani orinmay, ko'ngildan chiqarib bergan. Diqqat bo'lmay, siqilmay bergan deganida. Bir xil erkakka mahr berganmisiz siz? Ya ayollar so'rab ko'rsin-da mahrini. Bittayapti sal achchig'i tezroq erkak bo'lsa, so'kuman beradi-da. Berish kerak buni, berish kerak. Sekin-sekin uzib beravering. Harakatingiz qiling. Bersiz, qarzingizdan uzilgan bo'lasiz, xolos. MMA, boks, kurash sak bo'ladimi? Yozishni ham zo'r yozib olasizlar-da. Xo'p, men kurashga payg'ambar alayhisalom targ'ib qilganlar. Rasulullohni o'zlari ham kurashganlar. Bir mushrik bilan kurashib, kim yutsa do'stini gapiga kirishmi? Ha deganlar. Bo'pti deganlar Rasululloh, men kurashib seni yiqitib qo'ysam mu'min bo'lasan, iymon keltirasan deb 3 marta yiqitib qo'ygan. Lekin chidamay hali yiqilgan kurashga to'ymaydi degandaqa, yo'q, sen g'irvomlik qilding deb unamagan. Rasulullohning yo'li yurmagan yani mushrik. Lekin payg'ambar alayhisolatu vasallam ham o'zlari endi bu sifatda aytishlik u zotga qanchalik to'g'ri, lekin kurashga mohir bo'lganlarda. Bitta mushrik baquvat o'sha Makkani eng pahlavonlarini bir emas, ikki emas, uch marta yiqitib qo'yganlar. Farzandlaringizga kurashdi.
kemon otishni va suzishni o'rgatinglar deganlar. Hozir qayerga borsangiz futbol poli. Qayerga borsangiz Abralik suz havzalari va tadbirkorlar ochinglar, suzadigan hali shariatga mos qilib, o'g'il bola ekan qilib. Keyin hali nimani ham rivojlantirish kerak. Kamondan o'q otish bor, Toshkentda ochildi-yu. Kam endi. Bu ham bitta sunnat, bu ham bitta sport o'ziga yarasha. Ot minish mana, ot minish sportlari yo'q bizda mana. Ochib-ochib endi targ'ib qilyapmiz, boshqa qilib sunnatni xudo xolasa ajoyib emas, o'sha kelin ko'payib ketib qolsa qilish kerak. Lekin nariga ikki sportni men bilmadim lekin. Lekin men bilgan narsam payg'ambarimiz alayhi sallatu vasallam yuzga urushdan qaytarganlar. Farzandingizga tarbiya berib, ursangiz uringu, lekin yuzidan saqlaning dedilar. Ayolingizga tarbiya ma'nosida ursangiz uringu, endi ayolni urish deganda u oxirgi bosqichda nasihat qilinadi. Xo'p, joyida alohida qilinadi. 3-chi bosqichda ayolni cho'rilaringizni, ayollaringizni urayotgan ta'diban, ya'ni odob berish uchun, to'g'ri yo'lga yo'llash uchun urayotgan paytingizda yuzidan saqlaning deganlar. O'shaning uchun birovni yuziga urib bo'lmaydi. Lekin o'zlar so'rayotgan sportda hali pentagon deganlari qon bo'lib ketyapti-yu. Bilmadim men to'g'risi u. O'zlaringizga havola. Xo'p, assalomu alaykum, va alaykum assalom. Bozorda ro'zg'or uchun kartoshka, sabzi va hokazo mahsulotlarini tanlab olish sudg'urlikni kichigi hisoblanadimi? Bu masala shunaqaki, azizlar, mana e'tibor berib turaylik, xudo xolasa ko'p cho'zmaymiz, malollantirmaymiz. Bu masala shunaqa masalaki, sudg'urlikni ayni basu, lekin sudg'urlikni ma'nosi bor masala. Mana misol uchun savdogar shunaqa bo'ladiki, mana bu yerda savdogarlar ko'paganda, narx bitta narx chiqaradi. Deylik, kartoshkani kilosi 3000 so'm. 3000 so'm kartoshkaga 1 kilo to'g'ting desiz, kattani ham qo'shadi, kichkinani ham aralashtiradi. Xuddi qassoblar 1 kilo go'shtga 150 gram 100 gram suvay olaga tiqqandek. Bu urf bo'lib ketgan. U suvayni ham qo'shib sotmasa bo'lmaydi endi. Qassobga ham u faqat lahm sotsa ziyon endi. O'sha narxga agar 3000 so'm kartoshkani narxi 1 kilo to'g'ting desiz, deylik 10 dona kartoshka keladigan bo'lsa, 5 ta kattasidan, 3 ta kattasidan, yana 3 ta o'rtachasidan, 3 ta kichigidan qo'shadi, to'g'rimi? Bu savdogarlarning ichidagi o'ziga yarasha bir urf bu. Endi siz agar 3000 so'm mana 1 kilo kartoshkani puli eng yaxshilarini, kattalarini qo'yib berasiz, siz bu joiz emas bu. Lekin menga kartoshkasi puli 3000 so'mmi? Ha, 3000 so'm. Menga eng saralarini tanlab bering, 5000 so'm beraman, siz unda bo'ladi. Tushundingizmi? Yoki eng kichkinalari, eng nima deydi, siz nazdingizda shu eng arzimaslarini tanlab bering, 3000 emas, 2500 beradi. Siz unda ham bo'ladi. Tushuntira oldimmi? Yaxshisiga alohida savdo qiling, o'rtachasiga alohida savdo qilsangiz, eng kichkinasiga alohida savdo qilsangiz, unda muammo yo'q. Qassobni oldiga boryapsiz. Nechta pul go'shingda? 75 ming so'm. 90 ming beraman, zo'r qilib ber deyapsiz, qarang. Suvay puvay aralashtirmay o'sha qora kesak joydan laqim qilib bergan 90 ming beraman deyapsiz, bo'laveradi. Lekin 75 ming so'm berib, qo'shma suvay deb hali ustida, u nima qilsin qassob? O'shancha suvayni nima qiladi? Bitta moldan qancha suvay chiqadi? Bitta qo'ydan qancha suvay chiqadi? Lekin qassobga ham hisob bersin. Uncha urushga qarab, insobiga qarab qo'ysin. Qo'shayotgan suvayi ham u haliga sho'rva qilsangiz bo'ladi. Ili sho'rva qilsangiz bo'ladi. Unda ham manfaat bor. Tushuntira olyapmanmi? Yaxshisiga alohida, yomoniga alohida savdo qilsangiz mayli. Lekin bitta urfiy narxga kelishib, eng yaxshilarini tanlab olaman, siz unda ribo bo'lib qoladi. Unda o'sha shariatda qaytarilgan ish bo'lib qoladi. Yorqinjon qorakan masalalari bor shu haqida. O'sha masalani o'sha tag ma'nosi shu o'zi aslida, xudo xolasa. Xo'p. Xo'p, keyingi savol o'qitaylik. Endi qarz olishni so'rashibdi mana.
O'sha savolda egasi yaxshi biladi hozir. Men nomini aytmayapman. Qarz masalasi. Qarz masalasi azizlar, musulmon odam qarz bo'lishlikdan o'zini saqlash kerak avvalo. Zarurat paytida olish kerak, zarurat paytida. Bunaqa katta qarz olishdan o'ylab ish qilish kerak. Musulmon odamga qarzda, katta qarzda bo'lib ham bo'ynida ko'tarib yurishlik yaxshi emas. Keyin Rasululloh aytganlarki, kullu qarzin jarrat manfaatan fa huwa riba. Qaysi bir qarzki foyda olib keladigan bo'lsa, ustiga foizi, protsent qo'yilgan bo'lsa, bu riba bo'lib mumkin emas degan. Siz ham birovga qarz berib, ustidan foydalansangiz, mumkin emas bu, riba bo'lib qoladi. Haligi nimani aytyapmiz-u, qayerga borsak aytyapmiz, bu yerda ham bitta aytaveraylik, go'shtga pichib to'yani o'ynash masalasi ham shunga kiradi-lik. Qo'qonda ham bormi? 3 kilo go'shtga pichib o'ynayapti-da, lekin go'sht narxi har xil bo'lib ketyapti. To'yana berayotgan paytingiz bilan o'sha pulni qaytarib olayotgan paytingizda 2 xillik bo'lib qolyapti, tushunmi? Chunki biz to'yanalarni bir-birimizga qarz ma'nosida beryapmiz-da, azizlar, qarz ma'nosida. Ko'ngildan chiqarib hadoya ma'nosida bering, endi unda unda bo'laveradi. Kelishini ham kutmaydi, lekin biz kelishini kutyapmiz-da to'yanalar. Aksar mo sinfdoshlarida ichida, kursdoshlar ichida shu ish. O'rtog'ingizga to'yana berib, siz ham to'y qilganingizda uni berishni kutyapsiz-da, demak bu qarzda bu azizlar. Birovga qarz beryapmiz ekanda. To'y qilayotgan kuyov bo'lgan, uylanayotgan kuyov bo'lgan, to'y nima beryapmiz endi qarz. Endi o'sha bergan to'yaningiz ko'payib qatib keladigan bo'lsa riba. Mumkin emas. Ya go'shtga pichib olsangiz shu ish bo'ladi. Bitta summada o'ynaylik. Ha. Nimani aytyapsiz? Alg'ovda aytyapsiz. U gap o'ynash bo'l tushundim. Alg'ov deydi biz taraflarda, alg'ov deydi. Qo'qonda gap deydimi? Gap o'ynasa 100 dollardan gap o'ynayapti misol uchun. U mumkin. Faqat bitta o'sha alg'ov o'ynashda ham, gap o'ynashda ham bitta nozik masalasi bor. Balkin bir xilga odamlar shu ishni qilayotgan bo'lishi mumkin. Mana misol uchun bugun o'sha qog'oz totadimi aytdim? Qog'oz totsa chiqdi, Ahmadjonga chiqdi bugun alg'ov. 10 ta bola 100 dollardan berdi, u 1000 dollarlik bo'ldi bugun. Bugun u kishi 1000 dollarlik bo'ldi. Keyin aytamizki, bo'ldi, alg'ov chiqdi, mana endi oshni o'zlari qilib beradilar deymiz endi. Oshni yuklaymiz. Alg'ov chiqqan odam majbur osh qilib beradi. Bu mumkin emas. U qarz berib ustidan foydalanyapsiz-da, azizlar. Qarz berib, mana qarz berib undan foydalanish riboda. Mana shu sudxo'rlikka kiradi. Biz 10 kishi alg'ov o'ynaydigan bo'lsak, o'sha bitta odamga 100 dollardan beryapmiz-da qarz. Alg'ov ham qarzga kiradi. Keyin u kishidan keyingi safar oshni o'zlari qilib beriladi, majburlayapmiz. Bu bo'lmaydi. Bu bo'lmaydi. Oshda navbati boshqa bo'lsin, alg'ov boshqa bo'lsin. Keyingi safar bu kishim oshqa beradilar, lekin alg'ov baqa chiqib turibdi. Bo'ldi, omad. Bu o'zini rizqi ekan, omad ekan. Shunaqa bo'ladi. Shuning uchun har bir qarzki undan foydalansangiz, ustidan foyda bilan, ziyoda bilan protsent qo'shilib keladigan bo'lsa, bunaqa qarzlardan inson, musulmon odam o'zini ehtiyot qilishlik kerak. Shom namozidan keyin 2 rakat namoz o'qishyapti. Qanaqa namoz o'qibdilar? Shomda sunnatidan keyin o'qilayotgan namoz bu avvobin namozi deydi. Salatul avvobin deydi bu namoz otini. Yaxshi, buni agar kim himmat qilib o'qiyotgan bo'lsa yaxshi, fazilatli namoz bu ham. Al-fiqhul hanafi adillatul fiqhil hanafi degan kitobda kelgan bu. An-nawafil degan, ya'ni nafil namozlar degan bir bobda alohida demak musannif mana shu shomdan keyin o'qiladigan 2 rakat avvobin namozini zikr qilib o'tganlar. Kim himmat qilsa, g'ayrat qilsa o'qisin bu ham. Xo'p. Qazo namozini sunnat o'qiladimi? Yo'q, qazolar faqat farz o'qiladi, azizlar. O savollarimiz ozgina ko'payib ketib qoldi. Juma kuni Kahf surasini o'qish haqida sahih hadis bormi? Albatta bor. Sahih hadisni ham sahihi bor. Juma kuni Kahf surasini o'qish haqida. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam aytdilarki, kim juma kuni Kahf surasini o'qisa, qayerda o'qisa,
qiyomatda Alloh o'sha o'qigan joyidan to Makkagacha cho'zilgan nur ato etadi o'sha insonga deganlar. Tushundingiz ya hadisni? Mana Qo'qonda o'qisiz, Kahf surasini bugun mana juma ertaga juma Bu cuma keldi hozir shomdan keyin. Mana bugun hozir ham cuma. Agar mana shu paytda o'qiydigan bo'lsangiz, Kahf surasini. Qo'qonda o'qisangiz, to Qo'qondan Makkagacha cho'ziladigan nur Alloh taolo ato etadi. Yana bir hadisda kim bir cumani o'qib, keyingi juma ham Kahf surasini o'qiydigan bo'lsa, o'rtasidagi gunohlarga kafforat bo'ladi deganlar boshqa hadisda. Sahih hadis bor. Endi ichlarimizda bilmaydiganlar bu surani yodlamaganlar bo'lishi mumkin. Bularga tavsiya Cuma günü itiraz qilsangiz, masjidda qoraqa o'qiydilar. Mavruzadan oldin to'liq Kahf surasi o'qiladi. Hadisda as-sami'u kal-qori'i deganlar, eshitgan odam ham xuddi o'sha o'qigandek deganlar. Chiqib Kahf surasini eshitadigan bo'lsangiz, xuddiki o'sha Kahf surasini o'qigandek maqomda bo'laverasiz Alloh xolasi. Ha, muhabbat qilinsa bo'ldi, ixlos qilinsa bo'ldi Alloh xolasi. Xo'p, oxiriga ikkita savolga javob beramiz Alloh xolasi keyin. Sigaret sotish joizmi? Yo'q. Mumkin emas. Aqiqa niyat qilib qo'y so'ymoqchi edim. Shu haqida tushuncha bersangiz. Aqiqani farzand tug'ilganda shunga shukronasiga so'yiladi. Aqiqa qilayotganlarga bitta tavsiya. Aqiqani ziyofat qilmasdan shu qo'yni so'yib pinxona yetimlarga tarqatib yuborsangiz ham bo'laveradi lekin. Eng zo'ri shu lekin. Ajdan eng zo'ri shu. Aqiqa so'yib kim aytasiz? Men aytasiz, mana qorinni ko'ryapsizmi? Men aytasiz-da, kelib men yeyman aqiqangizni. Qorinni qani ish yotgan. Qorinni qo'yib yotibsiz. Lekin go'shsiz ovqat yeganlar bor mahallalarimizda. Ehsonlarga kelsak, mashina qo'ygan joy yo'q. Eng kichkina mashina jentira. Bağa ketdi, trablezer. U ihsonga kelayotgan odamlarni qarang. Nima yo'q, nima deydi? Nexia yo'q qolmadi Nexia. Eng pashqa mashina qop-qora Lacetti tanirovka. Bari bechoralar o'sha yerda. Ihson idiyonlar. Bittasi mana qonim qappay yotibdi. Go'sh yemayotganlar bor, aytsa. Alloh Qur'onda miskinni taomlantir degan. Miskin degani hech nimasi yo'q degan. Hatto tayiga solib yotadigan to'shagi ham yo'q degan. Beva bechora yetimlar yegizaylik ajizlar ihsonimizni. Aqiqalar aqiqani shuna qilib qilavering. Hech kim malomat qilmaydi. Eshitgan odam esa zo'r qilibdi deydi. Mana deysiz. O'zingiz ham osongina qutulasiz. Nima olib kel, ushta gaplash Nima qozon olib kel, somon olib kel deb qiynalmaysiz. Shunda qassobni chaqiring, so'ying 2 kilo 2 kilo qilib qora paketlarga nima qilib, shuni kechasimi qachon bo'lsa ham vaqtingizga qarab tarqatib o'ring. Muhtojlarga tarqatib. Mana hozir o'sha xayriya fondlari tashkil bo'lib ketdi. Bitta xayriya fondga bog'lansangiz, nechtadir oilani ro'yxatni qo'lingizga beradi. Nahonasi. Oxirgi savolni beraylikmi bo'lsam. Cho'zilib kelsa zeriktirib qo'ymaylik. O, mani uyum bor, yana bitta uy oldim. Olgan uyimga zakot berishim kerakmi? Xo'p. Agar ikkinchi olgan uyingizni tijorat maqsadida, ya'ni olaman, ozgina aytibetiga qaraymanda sotaman yana degan ma'noda oladigan bo'lsangiz, u tijorat moliga aylanadi-da, undan zakot berishingiz lozim. Tushunarli bo'ldi azizlar. Yo, yashayman, deyapti bir odam. Endi pulim borligida olib qo'ydim. O'zim yasharman. Yo, bir ikkinchisiga uylanib qolarman, deb. Yo, bir nevaram yashar. Endi ozgina kayfiyatlarni ko'tarib qo'ydim-da, hali hamma zerik bo'lgan yo'qshayap. Chunki erkaklar yoqadi-da, ikkinchi ayol mavzusi hamma yoqadi. Bir pasda yuzlariga tabassum yurib xuddi bir yo'qotgan narsasini topgandek bechora. Shu o'zim yashayman deyapti. Uy oldi, o'zim yashayman deyapti. Bir nevaramga yoki kimgadir asqatar degan yashashlik niyat bitta aizda niyat muhim, niyat muhim.
Niyeti nima? Uy olishdan niyeti nima? U hali tug'ilmagan bola mi yashaydi desa ham u hojati asliga bo'lib ketaveradi. Tushundingizmi? Agar ha. Yo'q, aylantiraman, sotaman. Edbediga sal qarayman-da yoki mana 40 ming dollarga olgan bo'lsam, 1-2 ming foyda minib bo'lsa sotib yuboraman degan niyatingiz bo'lsa, u tijorat moli endi u aylanadigan mablag' hisoblanadi. Undan zakot berishingiz kerak bo'ladi. Alloh rozi bo'lsin. Endi keyingi taomlarni berilaversa, Xudo xolasa, lozim topsak, joiz topsak, keyingi savollarga ham oxirroqda javob berib qo'yamiz. Alloh rozi bo'lsin. Ikkinchi xotin temaslar hazil, lekin jiddiy olmanglar. Sardor domla aytdi deb ettadan hamma yana harakat tushib qolmasin. Begunoh holatda o'tgan. Endi juda ham ko'p savollar keldi azizlar. Bir xilgi savollarga mana SMSda javob berib qo'ya qoldik. Kimga endi savoliga javob kelmagan bo'lsa uzr oldindan. Ikkinchi xotin haqida da'vat qiling. Bevalar ko'payib ketdi degan savollar ham keldi mana. O'zim sizlarni da'vat qilib qo'ysam, ya'ni o'zim amal qilishim vojib bo'lib qoladi. O'shaning uchun da'vat qilmay turaveray, tinchgina qo'yinglar. Shu tinch yuribmiz. Endi azizlar do'stona suhbat qildi-ya, chiroyli suhbat bo'ldi. Haligi men ham hijolat bo'lmadim. Xuddi sizlar bilan oldin bir gaplashib, oldindan bir yaqindek oldindan xuddiki bir biz bir-birimiz bilan do'staga o'tirdik. O'sha boshida qilgan duoyimiz Xudo xolasi ijobat bo'ldi. Haligi fayizli qilgin, barakotli qilgin deb duo qilavdik. Men o'ylaymanki, shu joyda aytilgan ancha-muncha savol-javoblar hammamizga foydali bo'ldi. Yo'q olam hammamizdan Xudo o'zing rozi bo'lgin. Tanjonlarimiz sog'ing, xonadonlarimizga Allohim o'zing fayzi barakot bergin. Allohim bu joyda aytilgan masala-masoillar shariatni o'rganishlik yo'lida ketkizgan vaqtlarimiz, bosgan qadamlarimizdan Alloh o'zing rozi bo'lgin. Tanjonlarimiz sog'ing, xonadonlarimizga tinchlik, xotirjamlik ato etgin. Ma'rufxon ukamizni tanjoni sog' bo'lsin. Xudo o'zi ishlariga rivoj bersin, xonadonlariga fayz va barakot bersin. Tez kunlarda ukamizga Alloh xazinai g'oybidan shirindan shakar farzandlarni ato etsin. Aqiqalar so'yib, hozir aytganimizdek tarqatib ko'p ajrlarga, ko'p savoblarga egadol bo'lishimiz Alloh o'zini Alloh muvaffaq aylasin ukamizga. Mehmonlar Allohim har birlaringiz bosgan qadamlaringizga Alloh ko'pdan ko'p ajr va hasanatlar, savoblar yozsin ilohim. Qalblaringizda o'ynab yurgan jamiki niyatlaringizga yetinglar ilohim. Alloh bersin, Alloh xazina g'oyibidan ato etsin. Shu joyga kelar ekanmiz, ketar ekanmiz gunohlarimiz mag'fur bo'lgan holatda Allohning rahmatiga erishgan holatimizda shu joydan chiqishimiz Alloh hammamizga nasib qilsin. Va sallallohu taolo ala xayri xalqihi Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Alloh akbar. Rahmat azizlar.